Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Bir necha kun avval Roma klubi hujumchisi Eldor Shomurodov O'zbekiston milliy terma jamoasi yig'inlari doirasida o'zining Italiyadagi faoliyati haqida intervyu bergandi. Bu suhbat Italiya nashrlarigacha yetib bordi. Italiyaning juda ko'p nashrlari Eldorning ushbu intervyusini "Agar Roma safida maydonga tushmasam, unda klubdan ketaman" sarlo'qasi ostida chop etdi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov esa ushbu xabarlarga o'z Instagram sahifasida italyan tilida izoh berdi. "Hammaga salom. Mening tarjima qilingan intervyularimdan birida agar Roma safida o'ynamasam, klubdan ketishga tayyorligim haqida aytilgan. Men hech qachon bunday demaganman. Romaning bir bo'lagi ekanligimdan xursandman va har kuni o'z ustimda yaxshiroq ishlashni xohlayman. Shu orqali jamoadoshlarim va murabbiylarga ko'proq yordam bermoqchiman", deya yozadi Eldor Shomurodov. Ushbu intervyuning o'zbek tilidagi asl ko'rinishida quyidagi so'zlar aytilgandi. "Rejangizda keyingi mavsumda ham Romada qolish niyati bormi?" "Klub bilan amaldagi shartnomam bor. Agar o'ynaydigan bo'lsam, qolishni xohlayman. Lekin ko'p vaqt zaxirada o'tirish niyatim ham yo'q." Voqealar rivojini kanalimiz orqali kuzatib boring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.